Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Ramazondagi sunnatlaridan biri shom namozining azonini eshitiboq kechiktirmay og'zini ochish bo'lgan. U zot bir necha tarra xurmo mevasi yoki xurmo turshagi bilan, agar xurmo yo'q bo'lsa, bir necha qultum suv bilan og'iz ochardilar. Keyin vaqt o'tkazmay, tezda masjidda shom namozini o'qib, sunnatini uyda o'qirdilar. So'ng iftorlik qilishga o'tirardilar. U zot hech qachon oshqozonni to'ldirib, to'yib ovqat yemaganlar.